2020 yil aprel oyida mehr 2 operatsiyasida oilam 5 nafar farzandim va nabiralarim bilan muhtaram prezidentimizning tashabbuslari mehrlari bilan baxtli ona sifatida O'zbekistonga keldim. Chunki men Afg'onistonda 10 yil urush o'choqlarida, qiyinchiliklarda, mashaqqatchiliklarda, ocharchiliklarda o'sha yerlarda 10 yil yurdim. Farzandlarim ham 10 yil maktab nima ekanligini bilgani yo'q, bog'cha nima ekanligini bilishgani yo'q, oromgohlar qanday ekanligini ham bilishgani yo'q. Muhtaram Shavkat Miromonovich, sizga katta rahmat aytaman. Hozirgi bolalarimni ko'zlaridagi quvonchlari, hozirgi baxtiyor hayotda yashayotganlari, siz tufayli biz mana shunday baxtlarga erishdik. Siz tufayli biz mana shu O'zbekistondagi ona yurtimizda yashayapmiz. Men qo'rqib ketardim, yana O'zbekistonni ko'ralarmikanman? Yana bir kun bo'lsa ham O'zbekistonda yasharlarmikanman degan qo'rquvlarda turardim. Prezidentimiz bizni kechirarmikanlar, o'rinsizlarni bag'rlariga olarmikanlar deb qo'rquvlarda yashardim. Xudoga shukr, mana O'zbekistonga keldim. Sizga ming bor rahmat aytaman. Dunyo qilmagan ishni qildingiz. Butun dunyo prezidentlariga o'rnak bo'ldingiz. Xudo taolaning irodasi bilan biz mana shunday baxtli zamonda hozir erkin O'zbekistonda yashab sizga o'xshagan mana shunday vatandoshlarimizni qaytarib olib kelganimiz mani yuragimda juda katta bir orzu niyatlarim. Buni hali ham davom ettiryapman. Juda og'ir qaror qabul qilishga to'g'ri kelgan edi. Og'ir vaziyatlar bo'ldi. Bir kun samolyotimiz Suriyadan ayniqsa olib kelayotganimizda Turkiya ustida uchayotganda ikkita istribitel chiqib qaytardi samolyotni. Qaytarishga majbur bo'ldi. Mana endi muloqotga boryapman. Eng yaqin aeroport qayerda, xavfsiz qayerda deb iltimos qildik. Ozarbayjonga qo'ndi. Lekin qoldi yerda bizda 270 ta nafar mana shu Anifaxonga o'xshagan onalarimiz, qizlarim, bolalarim bor edi. Yana iltimos qildim. Erdoganga o'zim chiqdim. Xavfli vaqtga to'g'ri kelib qoldik. Shuning uchun har bir o'sha mehr operatsiyamizni tagida ilohiy sizlarni duolaring, niyatlaring va mana shu o'zbek diyoriga kelib ochilganimiz va bir paytlari adashgan bo'lishi mumkin, lekin u adashgan hayotida farzandlarini ham adashtiradi. Adashgan bo'lishi mumkin. Umrini, kelajakni xazon qiladi va buzadi va umriga zavol bo'ladi. Ana shularni aslo mana shu Xanifaxon sizni misolingizda butun xalqimizga murojaat qilib aytmoqchimanki, men siz mana shu qaytib kelib mana shunday yangi hayot boshlaganingiz bu men uchun baxt. Men uchun bitta oilani baxti katta meni qilgan ishlarimni natijasi va bu ishni hech qachon to'xtatmaymiz va ertangi kuningizni Xudo xolasa erkin emin yashashingizni biz albatta davlat bo'lib ta'minlaymiz. Sog' salomat bo'ling.